Shunday xizmatlar kerak bo'lsa, kelaverasizlar xizmat. Cobalt mashina полный qildik. Deyarli bu yerda qisqa yo'l bo'lsa ham sinab ko'rdik. 50 olmishda juda buzuq toshli yo'llar. Bu yerlar asfalt. Yo'llar yo'q, jim mashina. Полный salonga Cobalt olib qo'yganmiz, xudo xohlasa, uni полный yechib bitib oldik. Потолок larni alkantara qilib beramiz. Оранжевый ga moslab. Оранжевый yoqadigan yangi chiqqan salon bo'ladi, xudo xohlasa. Bu Cobaltni полный salon шумка ga olib qo'yganmiz. Hozir шумка miz Qurbon hayitiga aksiya ketyapti. 4 millionga olib qo'yamiz. Eshiklarni 3 слой qilib beramiz. Pardoz 3 слой bo'ladi. Pollar 2 слой, потолок 2 слой bo'ladi. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, kelaverasizlar. Unga keyin pollarga solishib, orqalarga тонировка. Polga линолеум qilib beramiz, xudo xohlasa. Görene kadar.